Bugungi mavzuyimiz Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari Asadov Hamid Nuriddinovichning mas'uliyat cheklangan jamiyat hisobida bo'lgan yer maydonlarini noqonuniy tartibda auksionga sotish, haydovchi traktorni yoqib ketilganligi holatlari yuzasidan. 2020 yilda Shofirkon tuman hokimligiga tumanning Osiyo massivi cho'l zonasidan intensiv bog' tashkil etish, mevalarni qayta ishlash, eksport qilish va ishchi o'rin yaratish maqsadida tuman zaxirasidagi yer maydonlaridan yer ajratishni so'rab yozgan arizasiga asosan tuman yer uchastkalarini ajratish, realizatsiya qilish masalalarini ko'rib chiquvchi komissiyasining 2020 yil 25 noyabrdagi yig'ilish bayonnomasiga asosan Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatga Shofirkon tuman hokimining 2020 yil 30 dekabr tumandagi Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatga yangidan intensiv mevazor va uzumzor tashkil etish uchun yer maydoni ajratish to'g'risidagi 724 sonli qarori qabul qilingan. Mazkur qaror bilan Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatga yangidan intensiv mevazor va uzumzor tashkil etish uchun Osiyo massivi yeridan foydalanish xaritasining 263, 296, 298, 299, 302 konturlardagi tuman hokimligi zaxira yer fondi hisobidan jami 200 gektar yer maydoni ajratilgan va mas'uliyat cheklangan jamiyat bilan tuman hokimligi o'rtasida yer uchastkasining uzoq muddatli ijaraga olish shartnomasi tuzilgan va shartnomaning amal qilish muddati 49 yil etib belgilangan. 2020 yildan buyon mazkur yer maydonlarini yulg'unlar, har xil boshqa o'simliklardan tozalash, yerlarni ochish, shag'al va uyum qumlarini tekislash, suv yo'llari, ariq va boshqa agrotexnik tadbirlarni amalga oshirib, mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari Asadov Hamid o'z hisobidan 3 yil davomida 150 gektar yer maydonidan 80 mingga yaqin 1 milliard so'mlik o'rik, uzum va boshqa mevali ko'chatlar ekilib, bog' tashkil etilgan. 2021 yildagi anomal sovuq natijasida jamiyatimiz tomonidan ushbu yer maydonlarida ekilgan ayrim mevali ko'chatlar qurib ketadi va suv tanqisligi sababli ekilgan ko'chatlar ko'karmagan. Mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan 2023 yilda qurigan mevali ko'chatlar o'rniga ekilgan va 2024 yilning kuz faslida mevali ko'chatlar ekish ishlari rejalashtirilgan. Assalomu alaykum. Men Shofirkon tuman hokimligi axborot xizmati rahbari Komiljon Hamroyev bo'laman. Hokimlikning rasmiy vakili sifatida shuni aytib o'tmoqchiman. Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatiga 2020 yil 30 dekabrda 724 sonli tuman hokimining qarori chiqarib berilgan, ya'ni 200 gektar yer ajratish bo'yicha tegishli konturlar asosida va shunga asosan Buxoro viloyati Shofirkon tumanini Nurli bog' 2020 MCJ'ga tomonidan yer uchastkasini uzoq muddatli ijaraga olish shartnomasi ham imzolangan va shunda davlat ro'yxatidan esa 2021 yil 9 avgust kunida davlat ro'yxatidan tegishli nomerlar bilan o'tkazilgan. Technocrusher Stone MCJ rahbarligi ostida esa bular ma'lumot taqdim etgan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasining qarori qabul qilingan 22 yil 14 martda 4 son bilan. Unda esa auksionda o'sha Nurli bog'iga tegishli bo'lgan 200 gektar yer maydonidan o'sha auksion orqali yer ajratilgan. Bizning ya'ni rasmiy tegishli tashkilotlarning rasmiy ma'lumot berishicha hozirda u foydalanadigan, ya'ni Nurli bog' foydalanadigan maydon, ya'ni ekin ekish uchun mo'ljallangan bo'lingan, ya'ni bo'z yerlar bo'lgan. Geologiya esa u litsenziya asosida berishga haqli emas deb topilgan. Bu bo'yicha ya'ni O'zbekiston Respublikasini shu oliy hukmi sanaladigan, ya'ni hukm chiqaradigan sudlarimizdan ham bir necha bor sud ishida ikkita tadbirkorni ishi ko'rib chiqilgan ish tartibida esa mana shu vajlar asosli, ya'ni men ta'kidlab o'tgan vajlar asosli deb topilib, sud qarorida ham Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatining qarori bekor qilinmagan va unda auksion qarorlari bekor qilinib o'tilgan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi kadastr agentligini Davlat kadastrlar palatasi Buxoro viloyati boshqarmasi Shofirkon tuman filiali tomonidan esa Toshkent tumanlararo ma'muriy sudiga, ya'ni sud raisi Shayyo'ldoshovga
bu tartibda so'rovnoma yuborilganda shunday ma'lumot berilganki, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Davlat geologiya va mineral resurslari qo'mitasi tumanidan elektron savdo maydonchasida onlayn auksion orqali savdoga chiqarilgan Nurlibog 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatiga tegishli qishloq xo'jaligi xaritasining Osiyo massivi hududidagi, yana qaytaramiz. Qishloq xo'jaligi xaritasining Osiyo massivi hududidagi 299-chi, 300-chi va 301, 302-chi konturlar bo'z yer maydon toifasiga kirishini bildiramiz. Ya'ni bo'z yer maydon toifasiga kirishi bu qishloq xo'jaligida ekishga mo'ljallangan yerlar hisoblanadi. Shu asosda ham ushbu nizoli yer maydoni Nurlibog 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatidan tuman hokimligi zaxira yer maydoni hisobiga olinmaganligini bildiramiz. Ya'ni bu uni zaxira maydoniga Nurlibog'dan olinmagan. Shu sababdan ham Nurlibog'ni o'sha tegishli qarori bekor qilinmagan. Tadbirkor, ya'ni Nurlibog mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbari tomonidan o'sha davlat zaxirasiga olinishi uchun hech qanaqangi ariza topshirilmagan. Zaxiraga olinmagan. Zaxiraga olish bu qonunchilikda belgilangan tartibimiz bor. Bunda zaxiraga hech qanday olib bo'lmaydi. Agarda o'sha yer egasini arizasi olinmagan bo'lsa. Va u hozirda bo'z yer toifasi, ya'ni ekin ekish uchun mo'ljallangan yerlar toifasiga kiradi. Bu yerda shag'al, ya'ni qishloq qurilish materiallari olish uchun mo'ljallangan yer hisobiga turmaydi. Bu intervyu berishning maqsadi mana shu tumanda bo'lib turgan voqealardan xabardor bo'lgan mas'ul odamlar yaxshi ishimizdagi sababi. Chunki mana kadastr bo'ldi, qonuni dokumentlashtirilgan, kartalashtirilgan yerlarni kimdir noqonuni qonundan qo'rqmay mana shu yerga egallik qilish yo ekologini buzish hamda boylikni olib ketish maqsadida ish ko'radilar. Shu joyni ko'rib aniq kirdik. Ya'ni ming aytgandan ko'ra bir ko'rgan ma'qul degandek borib haqiqatan ham shu odamdan qilmishlarini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Haqiqatan ham bu odamlar qonunga g'ilof ishlar qilingan. Ya'ni shofirqonning boyligini olib ketayotgani bir yo'q, ekologni buzganligi ikkinchi yo'q, yerni buzib hatto normadan ziyod yerni kavlab chag'ilni olib ketgan. Natijada shu yerdan hozir buloqday suv chiqib ozaroga aylangan. Bu birinchi masala. Ikkinchi mana shu Nurbog 2020 MCZ'ni olgan yerini bular tazyiq o'tkazish maqsadida qasddan bila ko'ra chegarasiga kirib yerlarni ekin yerlarni maydonlarni buzgan. Bu uchun davlatni javobgarligi bor. Yer qonun qoidasi bor. Bular qonun qoidaga e'tibor bermay, o'zlaricha ish tutib, tazyiq o'tkazmoqchi bo'lgan. Ya'ni qo'pollik bilan yerni buzib, xohlaganicha chuqurlikni kavlab, boylikni olib ketgan. Bu ko'p joylarga aytildi. Xo'sh, bular yana tazyiq o'tkazmoqsa kimdir yollab yangi traktorni yoqib ham ketgan. Uyiga kirib kimni yollab, mana hozir buni ekspertaga berilgan, ekspertga xulosasi chiqqandan keyin bu kim vinovatligi aniq bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Zamon puldornikimi yoki qonunni himoya qilmaydiganlarnikimi? Biz agar bordi tumanimizdagi musaddasli odamlar, qonunni himoya qiladigan odamlar o'z ishini mas'uliyatli bajarganda edi. Mana bu odamda Toshkentdan kelib bu niyatlarni ko'rishdan hojati yo'q edi. Mana yangidagi ko'rgan joyimizda davomi bog' chorbog' bo'lib, shu bog' chorbog'dan mevalarni qayta ishlab qurish sexi qurilgan edi 2023 yilmi? 22. 22-yilga mana shu 22-yilda resurs ajratilmasdan, kredit olinmasdan, mana shu kimdir kamchiligi bilan pul ajratilmay, hozir betonlar o'zi remontga pashti kelib qolgan. Mana tumishkalar, mana fundamentlar hammasi qilingan, lekin ish boshlanmagan. Bu kimning kasofati, kim sababli mana shu ishlar o'z holiga tashlab qo'yilgan. Mana shu ishlarni boshlansa, mana shu shofirkonda mevalarni quritish sexi amalga oshsa, kamida 100 kishi ish bilan ta'minlanadi,
hamda ish rivojlanadi. Shofirkonni ko'rkiga ko'rk, rivojlanishga katta hissa qo'shgan bo'ladi. Oradan 2 yil o'tgandan so'ng 2022-yilda Techno Crusher Stone mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari Mustafoyev tomonidan o'zining tog'kon sanoati va geologiya vazirligidagi va boshqa organlardagi tanishlari orqali Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyat hisobida bo'lgan intensiv tashkil qilingan bog' va ko'chat ekilgan qishloq xo'jaligi yer maydonlarini egallash maqsadida Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyatning 17 gektardan oshiq yer maydonini zaxiraga olmasdan mas'uliyat cheklangan jamiyatning yer maydonlari E-ijro auksion orqali yagona elektron savdo maydonchasidan sotib oladi. Shundan so'ng Toshkent tumanlararo ma'muriy sudiga 2023-yil noyabr oyida Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan kiritilgan da'vo arizasi ko'rib chiqilib, sudning 2023-yil 19-dekabrdagi qarori bilan qanoatlantirilgan. Shunga qaramasdan 2023-yil dekabr, 2024-yil yanvar, fevral oylarida Techno Crusher Stone mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbari Mustafoyev va Behruz ismli hamda boshqa ishchi xodimlari o'z boshimchalik bilan Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyat hisobida bo'lgan intensiv tashkil qilingan bog' qishloq xo'jaligi ekin yerlaridan qum shag'al kovlab olib, ekin ko'chatlarini payxon qilib mas'uliyat cheklangan jamiyatga zarar keltirgan. Mazkur nizoli ish Techno Crusher Stone mas'uliyat cheklangan jamiyat apellyatsiya arizasi Toshkent shahar ma'muriy sudida ko'rilib, 2024-yil 14-fevralda Toshkent tumanlararo ma'muriy sudining 2023-yil 19-dekabrdagi qarori o'zgarishsiz o'z kuchida qolgan va apellyatsiya arizasi qanoatlantirilmagan. Shundan so'ng YouTube ijtimoiy tarmog'idagi Ulug'bek Ashur tomonidan negativ kanalida Asadov Hamidni qoralab chiqqanini aytishgan va ushbu chiqishda Hamid Asadov hamda prezident matbuot kotibi Sherzod Asadovning yaqin qarindoshi ekanligini aytishgan. Bo'lib o'tayotgan ushbu ishlarda Sherzod Asadovning aloqasi borligini ta'kidlashgan. Ammo surishtiruvlarimiz davomida Hamid Asadovni Sherzod Asadovga hech qanday yaqin qarindoshchiligi yo'qligi va bu ishlarga aloqador emasligi ochiqlandi. Biroq YouTube ijtimoiy tarmog'idagi negativ kanali muharriri Ulug'bek Ashurga murojaat qilishgani yer nizosi bilan bog'liq bo'lgan tegishli hujjatlarni va sud qarorlarini taqdim qilishgandan so'ng negativ kanal tomonidan hujjatlar ko'rib chiqilib, ijtimoiy tarmoqlardan video lavha olib tashlangan. Nurli bog' 2020 mas'uliyat cheklangan jamiyat ta'sischisi Nuriddinov Ma'mur Hamid o'g'li Nurli Fayz mas'uliyat cheklangan jamiyatga tegishli bo'lgan New Holland 60-70 rusumli traktorni 700 million so'm kredit evaziga olib, ushbu traktor bilan Shofirkon tuman Osiyo massividan 200 gektar cho'l zonasida yer ochib, ko'chat ekib bog'dorchilik faoliyatini amalga oshirib kelayotgan edi. 2023-yilning 25-yanvar kuni kechasi tungi soat 3:00 da noma'lum shaxs tomonidan Tezguzar mahalla fuqarolar yig'ini Sabzikor qishlog'ida yashash xonadoni darvozasi oldida turgan anomal sovuq kunlarda New Holland 60-70 rusumli traktorni atayin qasddan yoqib yuborishgan. Traktor 80-90% yonib, yaroqsiz holga kelib qolgan. Natijada mas'uliyat cheklangan jamiyatga katta ziyon yetkazishgan. Hozirgi kunda traktorsiz qishloq xo'jalik ishlari amalga oshirish muammolarga duch kelmoqda. Mazkur holat yuzasidan Shofirkon tuman ichki ishlar boshqarmasi tomonidan 2023-yil fevral oyida traktor yoqilganligi holati yuzasidan noma'lum shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 173 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ammo hozirgi kunga qadar mazkur jinoyat ishi fosh etilmagan. Adliya vazirligi huzuridagi Xadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertizasi markazidan 2023-yilning mart oyida ekspertizaning yakuniy va ijobiy xulosalari olingan. Shu bois jinoyat ishi nazoratga olinib, dastlabki tergov va tezkor qidiruv harakatlari olib borilishiga va jinoyat fosh etilishiga amaliy yordam berishini Ichki ishlar vazirligi va prokuratura organlaridan so'rab qolamiz.